Assalomu alaykum. Bizni ko'rsatuvimizni ko'rishga, tomosha qilishga yaxshi kayfiyatda uyg'ongan qadrli teletomoshabinlar. Assalomu alaykum olis va yaqindagi sevimli muxlislarimiz. Erta tongdan Assalom O'zbekiston ko'rsatuvi uyingizdagi mehmoningiz va albatta studiyada Hamza Hasanov va Aloxon Sodiqova bugun xizmatingizga shaymiz azizlar. Bugun 8-dekabr O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilinganiga 31 yil to'ldi. Albatta bu sana bugungi ajoyib kun bizda jonajon diyorimizda bayramdir azizlar. Va biz ijodkorlar ham bugungi dasturimizni ana shunday bayramona kayfiyatda va shu qutlug' sanaga bag'ishlab tayyorlashga harakat qildik. Azizlar, studiyaga bir-biridan qiziqarli bo'lgan suhbatlarni uyushtirish uchun mehmonlarni taklif etganmiz. Shu yaqin bir soat ichida biz bilan qoling. Va yana bir narsani eslatib o'tamiz. Jonli efirda bugungi kunda tug'ilgan kunini nishonlayotgan yaqinlaringizni, oila a'zolaringizni tabriklash, muborakbod etish imkoniyati sizda bor. Undan foydalaning. Albatta azizlar, hoziroq ekraningizda ko'rib turgan Telegram manzillarga o'zingizning tilaklaringiz, istaklaringiz va biz haqimizdagi fikr va mulohazalaringizni yuborsangiz, biz jonli efirda albatta o'qib eshittiramiz. Vaqtni boy bermang, yozishni hozirdan boshlang. Erta tongdan Aloxon. Nafaqat sizga, balki o'zimga ham va tomoshabinlarimizga, yurtdoshlarimizga ham asqotadigan bir ma'lumotni aytib o'tsam. Xo'sh. Uyg'onishingiz bilan kuningizni limon suvi bilan boshlasangiz nimalar bo'lar bilasizmi? Xo'sh, nima bo'lar ekan? Shuni ham bilmaysizmi? Bilaman, lekin sizdan eshitmoqchiman. Ichimlik organizmni uyg'otadi, birinchi bo'lib. Immunitetni oshiradi, viruslardan va har xil shamollashlardan himoya qiladi. Vazn tashlashga yordam beradi va eng muhimi saraton kasalligini oldini oladi. Ijtimoiy tarmoqlarda yaqin kunlarda, ya'ni 9-dan 14 dekabrga qadar yurtimizda anomal darajadagi sovuq kelishi, ya'ni -22 darajadagi sovuq kelishi kutilayotgan ekan degan yangilikka ko'zim tushib qoldi. Yangilik emas, bu shum xabar. To'g'ri aytasiz. Juda ham qo'rqib ketdim, rostini aytsam, sababi biz issiq havoga, issiq iqlimga o'rganganmiz. Qanday bo'lar ekan deb o'ylagandim va mutaxassislarning tavsiyalarga ko'zim tushdi Hamza aka, ya'ni mana shunday kunlarda imkon qadar og'ir va hazm bo'lishi qiyin bo'ladigan ovqatlarni emas, balki yengil ovqatlarni, lekin issiq tutadigan ovqatlarni yeyish kerak ekan va eng muhimini aytayman Hamza aka. Sochingiz to'kilishni xohlamasangiz, albatta boshingizga bosh kiyim kiyish kerak ekan. Rostdan. To'g'ri. Rostdan aytayapman, sababi bosh follikulalaridagi, bosh sochlaridagi tushib ketishi mumkin ekan, to'kilishi mumkin ekan, sovuqqa o'shancha ehtiyot bo'lish kerak ekan. Xo'p bo'ladi. Azizlar, hozir bizda bugun yurtimizda kuzatiladigan ob-havo ma'lumotlarini e'tiboringizga havola etadigan vaqtimiz keldi. Marhamat. Qoraqalpog'iston Respublikasi hamda Xorazm viloyatida 8-dekabr kuni havo harorati yana sovuqlasha boshladi. -2 daraja sovuq va 3 daraja iliqni tashkil etarkan. Buxoro va Navoiy viloyatlarida bugun 8-dekabr kuni havo harorati 0 va 5 daraja ekan. Buni qarang. Jizzax, Samarqand, Sirdaryo va Toshkent viloyatlarida 5-10 daraja iliq, yog'ingarchilik ham ehtimoldan xoli emas. Surxondaryo va Qashqadaryo viloyatlarida bugun 8-3 dekabr kuni havo harorati 8-13 daraja iliq bo'lar ekan. Poytaxtga yaqinlashgan sari ancha iliq kelyapti, ko'rsa emas. Farg'ona, Andijon, Namangan viloyatlarida 8-dekabr kuni havo harorati 7-12 daraja iliqni tashkil etadi. Va poytaxtimiz Toshkent shahrida bugun 8-dekabr kuni havo harorati 6-8 daraja sovuq bo'lar ekan. Azizlar, men uchun bu havo harorati sovuq deb hisoblanadi. Lekin imkon qadar ustingizga issiq kiyimlarni kiyib, o'zingizni ehtiyot qiling va a'lo kayfiyatni
tark etmasligini sizlarga tilab qolamiz. Ana shunday. 8-dekabr aytib o'tdik, yurtimizda bir ko'tarinki bayram, esda qolarli muhim sana yurtdoshlarimiz uchun va albatta bu sanani umuman dunyo miqyosida olib qaraganda ham o'ziga yarasha o'rni, o'ziga yarasha bir muhrlangan voqealar bor, ya'ni taqvimda. To'g'rimi? To'g'ri aytasiz. Keling, tomosha qilamiz. Sakkizinchi dekabr O'zbekiston milliy bayrami, Konstitutsiya kuni. Mamlakatimizda har yili 8-dekabr kuni nishonlanadi. 1992-yilning shu kuni O'zbekiston Respublikasi Oliy Kengashining 11-sessiyasi mamlakatimizning asosiy qonuni, O'zbekistonning mustaqil suveren davlat sifatidagi konstitutsiyasi bir ovozdan qabul qilingan. Bugun xalqaro rassomlar kuni. Sana 2007-yilda Jahon xalqlari san'ati xalqaro assotsiatsiyasi tomonidan ta'sis etilgan. Bulgariyada 8-dekabr talabalar kuni nishonlanadi. Bu sana Klement Ahritskiy nomidagi Sofiya universiteti tarixi bilan bog'liq bo'lib, 1903-yildan beri nishonlanib kelinadi. Panamada 8-dekabrda onalar kuni nishonlanadi. Ushbu bayram yilning asosiy va muhim bayramlaridan biridir. Shu munosabat bilan ko'pchilik o'z ish joyida emas, balki uyda, oilasi bag'rida onalar uchun bayram uyushtiradi. Dharam Singh Deol, ya'ni Dharmendra nomi bilan tanilgan hindistonlik aktyor 1935-yil 8-dekabr kuni tug'ilgan. Bollivudning birinchi xemani sifatida tanilgan Dharmendra 60 yillik faoliyati davomida 301 dan ortiq filmda suratga tushgan va prodyuserlik qilgan. Aktrisa, modelyer Kim Basinger 1953-yil 8-dekabrda Amerikaning Afina shahrida tug'ilgan. Aktrisa o'z karyerasini modellashtirish bilan boshlagan va maktabda go'zallik tanlovida qatnashgan. 8-dekabr Qirg'iziston Respublikasi radio va televideniye xodimlari kuni. Bayram sanasi 8-dekabr 1958-yilning shu kuni Qirg'iziston televideniyasida ilk teledastur efirga uzatilgani sababli tanlangan. O'zbek futboli yarim himoyachisi Javohir Siddiqov 1996-yil 8-dekabrda tug'ilgan. Qarshining Nasaf klubida O'zbekiston ligasida va futbol bo'yicha O'zbekiston milliy terma jamoasida o'ynaydi. 2005-yil 8-dekabrda Javohir Sindorov tug'ilgan. U 2018-yilning oktyabr oyida 12 yoshda dunyodagi eng yosh 2-chi grossmeyster unvoniga sazovor bo'lgan. Hindistonning Chennai shahrida o'tkazilgan 44-chi shaxmat olimpiadasi g'olibi, O'zbekiston iftixori medali sohibi. Mana shu taqvim sahifasini yaxshi ko'raman da Aloxon. Nega deysizmi? Nega? Chunki kerakli ma'lumotlarga ega bo'lamiz va muhim ayni paytda muddao bo'lib turgan ma'lumotlarga ega bo'lamiz. Mana hozir Qirg'iziston Respublikasida bizni tomosha qilishadi. Qirg'iz xalqi Qirg'iziston Respublikasida faoliyat yuritayotgan televideniye xodimlarini bugungi kun bilan, bugungi bayramlar bilan chin dildan muborakbod etamiz. Bugun Qirg'izistonda televideniye xodimlari kuni ekan. Albatta, sizning tabriklaringizga chin dilimdan qo'shilaman va yurtimiz bo'ylab ko'plab tadbirlar o'tkazilishi kutilayapti va o'tkazilayapti ham bugungi sana munosabati bilan. Albatta, albatta. Bugun 8-dekabr konstitutsiyamiz qabul qilingan kunga bag'ishlangan tadbirlar yurtimizda barcha go'shalarda bo'lib o'tayapti. Hozirgi lavhalardan shular bilan tanishamiz. Marhamat. Mamlakatimizning siyosiy hayoti mustaqillik yilnomasida 8-dekabr sanasi O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasi qabul qilingan kun sifatida barchamiz uchun qadrlidir. Shu ma'noda kuni kecha Chirchiq oliy tan qo'mondonlik muhandislik bilim yurti hamda Toshkent iqtisodiyot va pedagogika instituti hamkorligida o'tkazilgan tadbir muhim ahamiyatga ega bo'ldi. Tadbirda professor o'qituvchilar, harbiylar, talabalar hamda soha mutaxassislari faol ishtirok etdilar. Bugun bizning institutimizda katta bayram. Bugun bizning ulug' qomusimiz konstitutsiyamizning 31 yilligi hamda davlat madhiyamizning 31 yilligi munosabati bilan tadbir bo'lib o'tmoqda. Darhaqiqat, konstitutsiyamiz
Ko'hna zamin odamlari ko'nglida ustuvor bo'lgan adolat, haqiqat, iymon, olijanoblik, mardlik, tantilik kabi ulug' xislatlar bizning konstitutsiyamizda o'z aksini topgan. Umum insoniy g'oyalar, tenglik, erkinlik, millatlararo bag'rikenglik, birodarlik va dunyo barqarorligi kabi eng ulug' g'oyalarga bizning konstitutsiyamiz xizmat qiladi. O'sha uchun ham biz baralla aytamiz, shu aziz vatan barchamizning. Shu bilan birga tadbir jarayonida har ikki ilim maskani o'zaro hamkorlik memorandumini qabul qildilar. Yosh avlodni vatanparvarlik ruhida tarbiyalashga hissa qo'shish, milliy va umuminsoniy qadriyatlarga sadoqat, vatanga mehr-muhabbat hislarini shakllantirish borasidagi vazifalarni bajarishda har ikki tashkilot jamoasi o'zaro birdamlikda ish olib borishga kelishib olindi. Toshkent iqtisodiyot pedagogika instituti va Chirchiq shahar oliy qo'mondonlik mutaxassislik bo'lim yurti bilan biz hamkorlik shartnomasini imzoladik. Bundan keyin mana shu ikkita oliy o'quv yurtimizning faoliyatlari mana shu hamkorlik shartnomalari asosida rivojlanib boradi. Biz hamkorlikda juda ko'p masalalarni hal qilishga kelishib oldik. O'ylaymanki, mana shu hamkorligimiz doim bar davom etadi. Shu bayram bilan barchani tabriklayman. Osmonimiz musaffo bo'lsin, davlatimiz abadiy bo'lsin, konstitutsiyamiz o'sha xalqimizning farovonligiga xizmat qilsin. Tadbir so'ngida san'atkorlar va institut talabalari ijrosidagi kuy-qo'shiqlar, sahna ko'rinishlari barchada katta ta'sirot qoldirdi. O'zbekiston Respublikasi Oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligi, Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universiteti, inson huquqlari bo'yicha milliy markaz bilan hamkorlikda O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilingan kunga bag'ishlanib, Yangi O'zbekiston inson huquqlari mavzuida davra suhbati tashkil qilindi. Unda Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universiteti akademik litsey-pedagoglar jamoasi hamda o'quvchilar ishtirok etdi. Tadbirda yangi tahrirdagi O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasiga kiritilgan yangilik va o'zgarishlar haqida yoshlarga atroflicha ma'lumotlar berib o'tildi. Yangi tahrirdagi konstitutsiyamiz barcha respublikamizda yashayotgan fuqarolarimizning qonuniy manfaatlarini himoya qiladi. Jumladan ushbu konstitutsiya loyihasi bo'yicha inson huquqlarini himoya qilish bo'yicha respublikamizda qabul qilingan umummilliy dasturlar bo'yicha bir qator tadbirlar amalga oshirilmoqda. Jumladan bizning akademik litsey, Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universiteti akademik litseyida ham bugungi kundagi tadbir buning yaqqol misoli bo'la oladi. Tadbir jarayonida mamlakatimizda keyingi yillarda aholi turmush darajasini yuksaltirish, bandlikni ta'minlash, kafolatlangan sifatli ta'lim berish borasida amalga oshirilayotgan ijobiy ishlar haqida ham aytib o'tildi. Azizlar, kuni kecha inson huquqlari bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Milliy markazida inson huquqlari va erkinliklari sohasida ta'lim va innovatsiyalar milliy tanlovi g'oliblarini taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Tanlovga talabgorlardan 81 ta ariza kelib tushdi va bir nechta nominatsiyalar bo'yicha g'oliblar aniqlandi. Bugun ushbu tanlov g'oliblarini biz studiyaga taklif etganmiz. Xo'p, Markaziy bank bosh mutaxassisi Kamronbek Hoshimov. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Qolaversa inson huquqlari bo'yicha milliy markaz yetakchi mutaxassisi Dilnoza Rahmatjonova. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Marhamat, yurtdoshlarimiz bilan salomlashib olsangiz. Assalomu alaykum. Hammaga xayrli tong. Siz ham salomlashib qo'ying. Xayrli tong hammaga. Sizlarga ham tongingiz xayrli bo'lsin. Kayfiyatlar yaxshimi? Ana endi o'sha bo'lib o'tgan tanlovni, bo'lib o'tgan tadbirlarni mazmun mohiyat haqida qisqacha fikr beringlar. Inson huquqlari va erkinliklari bo'yicha ta'lim va innovatsiyalar milliy tanlovini o'tkazish O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2023 yil 7 fevraldagi O'zbekiston Respublikasida inson huquqlari sohasida milliy ta'lim dasturini tasdiqlash to'g'risidagi PK 46 sonli qarorining 7 bandida belgilangan tadbirda ko'zlangan tanlovning ko'zlangan maqsad bu inson huquqlari bo'yicha aholining huquqiy savodxonligini oshirish va huquqiy madaniyatini kuchaytirish ushbu sohada ilmiy tadqiqotlarni qo'llab-quvvatlashdan iborat. Marhamat, Kamronbek, sizni xulosalaringiz.
Ben uzun bu tanlıda insan hukukları bilim donu bu yönelce boyunca katlaştım. Ben birinci fikrim boyunca bu sal profesyonel yürüyüşle katlaştığa kıyırağı bulması mümkün diye fikir var idi. Lekin uncha qiyin bo'lmaydi hisoblayman. Ha, boshida xadik bo'lgan-a sizda? Sal qo'rquv bo'ldi. Ularni oldida bilimim yetarli bo'larmi-ekan, yo'qmi-ekan degan fikr bo'ldi, ya'ni va oxirida o'sha test sinovlaridan muvaffaqiyatli o'tib, ikkinchi o'rinni egallaman. Tabriklaymiz yutuqlaringiz bilan va albatta beriladigan savolimni shunday sizga yo'llamoqchiman Nazohon. Hayat a'zolari nimaga e'tibor qaratishdi? Ijodkorona yondashuvgami yoki bilimlargami? Tanlov hayat a'zolari tanlov ishlarini saralab chiqish jarayonida ham ijodkorona ham huquqiy savodxonlik yondashdi desam adashmagan bo'laman. Masalan, inson huquqlari bolalar nigohida eng yaxshi mavzuda eng yaxshi nominatsiyasi rasm bo'yicha ushbu nominatsiyada maktabgacha, maktab, litsey va kollej o'quvchilari orasida o'tkazildi. Rasmda bolalar inson huquqlari bo'yicha qanaqa ular nigohida ifodalanishi kerak, inson huquqlari erkakda qanaqa himoya qilinishi kerakini ko'rsatib bera olishdi va shunda biz tanlov hayoti a'zolari ijodkorona yondashuv asosida ishlarni talab oldi. Bu tanlovda qatnashish tashabbusi sizlarning o'zingizlardan chiqqanmi yoki o'sha sizlar faoliyat yuritayotgan korxona tashkilotining rahbariyatini taklifimi, tavsiyasimi? Ushbu tanlovni biz O'zbekiston Respublikasi Prezidenti PQ46 sonli qarori asosida o'tkazdik. Bu bizni mazkur tanlovda Oliy ta'lim fani va innovatsiyalar vazirligi, maktabgacha va maktab ta'lim vazirligi, yoshlar ishlar agentligi va yoshlar ittifoqi bilan hamkorlikda o'tkazdik. Mazkur fursatdan foydalanib ushbu tanlovda o'tkazishda yaqindan ko'mak bergan tashkilotlarga minnatdorchilikni bildirmoqchiman. Ular tufayli biz tanlov g'oliblariga qimmatbaho sovg'alarni bera oldik desam adashmagan bo'laman. Juda ham yaxshi biz baholadik ularni ishlarini. Demak, tushunishim bo'yicha yurtimizda bu tanlov birinchi marta o'tkazildi, to'g'rimi? Bu birinchi marta o'tkazilmayapti. Bu уже 4-chi yildan beri o'tkazyapmiz bu tanlovni. Javobingizdan kelib chiqib savol bermoqchiman. 4-chi yildan beri o'tkazilayotgan ekan. Mana shu yillar davomida kelayotgan o'sha talabgorlarning soni oshdimi va kelayotgan aytaylik talabgorlarning ishtirokchilarining bilim va salohiyatlari oshib bormoqdami? Agar men o'tgan yillardan bilan solishtirsam, o'tgan yili 71 ta bizga talab ishi kelib tushdi. Bu yil 81 dan ortiq bo'ldi. Demak, ko'rsatkich ko'rsatyaptiki, inson huquqlariga bo'lgan qiziqish yanada oshib bormoqda va o'ylaymanki, har bir ishtirok etgan tanlov ishtirokchisi inson huquqlari bo'yicha yanada izlanadi. Yanada shu mavzuga doir kitoblarni o'qiydi va yanada yutish g'olibi aylanish bo'yicha o'z harakatini qiladi. Kamrobek, sizning fikrlaringiz? Boyagi savolim javobsiz qolib ketdi. Mana shu tanlovda qatnashish tashabbusi sizning o'zingizdan chiqqanmi yoki o'sha Markaziy bank rahbariyati tomonidan siz tavsiya etilganmisiz? Yo'q, tashabbus o'zimdan chiqqan. Har doim o'sha qadar masalan qarab turardim, qanaqa tanlovlar bo'lsa, boshqalar bo'lsa, o'zim qiziqishim bor. Shuning uchun sinab ko'ray, qanaqa bo'ladi deb qatnashib ko'rganman. Biz aytishimiz mumkinki, biz juda ham hayron qoldik, chunki inson huquqlari bilim doni nominatsiyasida iqtisodchi qatnashmoqda va bu nominatsiya bo'yicha 2-chi o'rinni oldi. Biz bundan juda ham xursand bo'ldik. Nafaqat yurist va huquq bilan shug'ullangan odamlar shu sohada yutishmoqda, g'olib bo'lishmoqda va boshqa sohadagi mutaxassislar, ayniqsa iqtisodchilar huquq doirasida o'z bilimini oshirishmoqda va o'z bilimlarini ko'rsatmoqdaligi biz uchun juda hayratlanarli bo'ldi. Nechta bosqichda o'tkaziladi tanlov? Tanlov faqat bir bosqichda o'tkaziladi. Bilimdon nominatsiyasi bo'yicha biz arizalarni yig'ib oldik va test formatida test tanlovini o'tkazdik. Nechta test beriladi? 25 ta test bo'ldi. Bizda spetsialni programma bor, Avtoproktor degan. Siz ko'chira olmaysiz. Google orqali poisk berib savollarga javob topa olmaysiz. Har bir harakatingiz
kameraga yoziladi. Agar kimdir sizga yordam bersa, kimdir kamera orqali yoningizda gapirib tursa, hamma narsa yozilib oladi. Shunga asosan biz tanlov hay'ati a'zolariga beramiz. Hamma mezon bo'yicha o'zlari tanlov g'oliblarini aniqlashadi. 25 tadan 25 ta eshitdingizmi shunda? İkinci o'rin bo'ldimi? İkinci o'rin. Yaxshi. Bu nafaqat bu tanlovda ishtirok etadiganlar, bu tanlovda qatnashadiganlar iqtisodchi bo'ladimi, qaysi soha vakili bo'lishidan qat'iy nazar. Balki huquqiy bilimdonlik bu har bir insonga kerak bo'ladi. Hayotda, jamiyatda o'z o'rniga ega bo'lishi uchun, har bir qilayotgan ishlarini nazorat qilishi uchun, nohaqliklarga uchramasligi uchun haqqini talab qilishi uchun, ana shu uchun konstitutsiyani yaxshilab o'qib o'rganishimiz kerak, kerak bo'lsa yod olishimiz kerak azizlar va huquqiy bilimlarimizni har kun, har soatda oshirib borishimiz kerak, to'g'rimi? To'g'ri tasxamiz aka va albatta konstitutsiyani yod olishni yoshlikdan boshlash kerak deb o'ylayman, sababi ko'plab yoshlarimizga konstitutsiya haqida savol bersangiz yoki moddalar haqida so'rasangiz, qandaydir bilimga ega emasman deya javob bersa, rostiga uyalib qolasiz. Sababi biz mana shunday har tomonlama konstitutsiyani moddalari va ichidagi mazmun mohiyat targ'ib qilinadigan davlatda yashaymiz va albatta o'rganishimiz shart. Ana shunday. Mehmonlarimizga esa minnatdorlik bildiramiz. Bugungi kun muborak bo'lsin sizlarga. Kuningiz yaxshi o'tishini tilakdoshimiz va albatta bunday bundanda yuksak tanlovlarni tashkil etishda mana shunday yuksak tanlovlar orqali bir xalqimizga manfaat keltiradigan bir xayrli ishlarni qilishda davom etinglar, charchamanglar, omon bo'linglar. Rahmat. Xush kelibsizlar. Xo'p, qadrli teletomoshabinlar, mana mehmonlarimiz bilan bo'lib o'tgan suhbatdan olingan ma'lumotlar sizlarga asqotdi va asqotadi kelajakda ham degan umiddamiz. Hozir yana dasturimizni lavha bilan davom ettiramiz. Yangi tahrirdagi O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi xalqimiz tomonidan katta qiziqish bilan o'rganilmoqda. Aholi o'z haq-huquqlarini yanada teranroq bilishga intilmoqda. Mana shuni hisobga olgan holda Adliya vazirligi tomonidan umumiy konstitutsiya imtihonini o'tkazish bo'yicha tanlov e'lon qilingan edi. Kuni kecha Adliya vazirligida umumiy konstitutsiya imtihonining final bosqichi bo'lib o'tdi. Soha mutaxassislarining bergan ma'lumotlariga qaraganda dastlabki bosqichda respublikamizning barcha hududlaridan, shuningdek xorijiy davlatlarda bo'lib turgan jami 210.720 nafar fuqaro ishtirok etgan. Bu imtihon ixtiyoriy ravishda tashkil etilgan bo'lib, bunda barcha aholi qatlamlari imtihonda bevosita ishtirok etishlari mumkin. İştirakçılar 3'te alakıda taifaki bölüb aldık. Bunda işte, maktab okuçlar ortasında alakıda, hoşnaslı günlerde okuyorken talebeler ortasında alakıda, hem de başka ahalı taifası için alakıda 3'te yönerişte 30 yapımız. Bunda közlenge asosiy maksat, 30. April günü konstitutsiyamız yangi tahrirde kabul kılındı ve ahalı da bu konstitutsiyanın organizke bölgen kızıqışını yanında aşırış, bunu rağbatlandırış. Umumta'lim, akademik litsey ve texnikum o'quvchilari o'rtasida birinchi o'rin Kamoliddin Ashraliyevga nasib qildi. Xushnoslar ve oliy ta'lim muassasalarida xushnoslik mutaxassislik bo'yicha o'qiyotgan talabalar yo'nalishida g'olib deb Javohir Bobojonov topildi. Boshqa barcha fuqarolar yo'nalishida birinchi o'ringa Oybek Shoyimqulov munosib ko'rildi. Har bir yo'nalish bo'yicha birinchi, ikkinchi, uchinchi o'rinni qo'lga kiritgan yurtdoshlarimiz diplom va qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlanishdi. Azizlar davom etamiz. Boyagina eslatib o'tgandikki, bugun 8-dekabr, ana shunday bir muhim sana yurtimizda ajoyib kun xalqimiz, yurtdoshlarimiz uchun va albatta yana bir qo'shaloq sabablari bo'lishi mumkin. Ba'zi bir xonadonlarda, ba'zi bir kishilarning hayotida bugun o'sha tug'ilgan kunni nishonlayotgan yurtdoshlarimiz ham, teletomoshabinlarimiz ham bo'lishi mumkin. Ana shunday insonlarni erta tongdan kerak bo'lsa jonli efir orqali bir chiroyli tabriklar, qutlovlar bilan xursand qilish imkoniyati bor sizda. Albatta xursand qilish imkoniyati bor va biz tomonidan ham tuhfa bo'ladi Hamza aka. Ikkita jonli ijro bizni kutib turibdi. Ha, jonli ijro. Oldinda hali Nihol mukofoti sovrindori Xushovoz xonanda Anvar Mirzayev keladilar. Ular ijrolaridagi mana shu Aloxon aytgan o'sha jonli ijrolarni, ajoyib qo'shiqlarni, taronalarni ana shunday yurtdoshlarimizga bir tuhfa sifatida havola etishimiz mumkin bo'ladi. Tabriklarni, qutlovlarni yaqinlarga atalgan dildagi yaxshi niyatlarni yo'llashda davom eting. Biz uni dastur davomida o'qib eshittirishga harakat qilamiz azizlar. Ko'rsatuvimiz davom etadi.
Azizler yurtimizda bugungi qutlug' ayyomga bag'ishlangan tadbirlar davom etyapti va endi Toshkent shahar Yakkasaroy tumanidagi 144-chi umumta'lim maktabida bo'lib o'tgan ma'naviy ma'rifiy tadbir tafsilotlari bilan tanishib o'tsak. Marhamat. Qori Niyoziy nomidagi O'zbekiston pedagogik fanlar ilmiy tadqiqot institutida tadqiqotchi izlanuvchilar nafaqat nazariy balki amaliy tarzda o'zlarini namoyon etadilar. Yakkasaroy tumanidagi 144-chi umumta'lim maktabida bo'lib o'tgan Konstitutsiya baxtimiz poydevori nomli tadbir ana shu boradagi urinishlardan biri. Unda o'quvchilarning chiqishlari, badiiy ko'rinishlar asosan bolalar nashrlarida chop etilgan she'r, hikoya va maqolalar zaminiga qurilganligi bilan o'ziga xos bo'lib, O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi moddalari bilan bog'liq holda tahliliy yechimga ega bo'ldi. Mana shu 30-aprelda o'tkazilgan referendumda 220 mingdan ortiq taklif tushgan bo'lsa, shuni 70%ini respublikamizda 30 yoshgacha bo'lgan yoshlari tomonidan tushgani ko'ngilga bir quvonch bag'ishladi. Mana shu yoshlarimizni, ularning davomchilarini tarbiyalash bugun bizni oldimizga juda katta maqsadlar qo'yadi. Mustaqil izlanuvchi Dilfuza Shomalikova o'zining boshlang'ich sinf o'quvchilarining odob-axloq ko'nikmalarini rivojlantirish mexanizmlarini takomillashtirish mavzusiga bag'ishlangan ilmiy amaliy seminarini noodatiy tarzda bayramona holatda tashkil etdiki, bu ishtirok etgan olimlar, o'qituvchi, professor va akademiklarning e'tiboridan chetda qolmadi. Bolalarda o'sha odob-axloq ko'nikmalarini rivojlantirishda bolalar nashrlari juda katta ahamiyatga ega. Bolalar nashrlari kitobga qo'yiladigan birinchi zumrat ko'prik. Bu kabi tantanalar, bayramona ko'rinishlar, ko'ngilli tadbirlar bolalikning murg'ak qalbiga uchmas harflar bilan yaxshilik, bilim, yurtga shaydolik kabi so'zlar va iboralardan iborat chiroyli g'unchani joy etadiki, bu kelajakda malaka, mahorat, sadoqat kabi so'zlar jamlanmasidan iborat go'zal gullarga aylanib, vatanimiz ravnaqi, xalqimiz farovonligiga hissa qo'shadi. Uzbekistan'ım
Andijon, Andijonim. Qashqayu Surxonlar vohaning ko'rki, donish Buxoroning o'zidayirki. Guli xazon bo'lmas mangu bo'stonim, nomingdan aylanay O'zbekistonim. Nomingdan aylanay O'zbekistonim. Dostanım Cismile canımdan sızgen dostanım Naminden aylanay Uzbekistanım Bugünüm ertemge bendu ben canım Naminden aylanay Uzbekistanım Gülü hazan bulmaz men gübustanım Naminden aylanay Uzbekistanım Naminden aylanay Uzbekistanım Naminden aylana Uzbekistan Ey yaşay Rahmat Kelin Anvarjon merhamat Assalomu alaykum. Vatan haqida yaxshi madh etilgan va raqs kimchisi bo'ladigan qo'shiq bo'ldi. Albatta, juda ham go'zal ijro bo'ldi. Xush kelibsiz. Xush keldingiz. Hajlar, yana bir bor tanishtirib o'tamiz. Boyagina sizlarga aytib o'tgan edik, Nihol mukofoti sovrindori. Qolaversa O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat instituti vokal kafedrasi o'qituvchisi Anvar Mirzayev, xushovoz xonanda do'stimiz. Bugun dasturimiz mehmoni bo'ladilar. Mana birinchi qo'shiqlarga o'zingiz baho berdingiz nazarimda mualliflik qo'shig'i. Bu pazar buzrukvarım Furqat Mirzayev qo'shiqlari. Furqat ekan mı qo'shiqlarim? Ha. She'ri esa Xosiyat Bobomurodova qalamlariga mansub. Musiqasichi? Musiqasi dadamning musiqalari. Furqat Mirzayev musiqalari. O'zingiz sog'-salomatmisiz? Rahmat. Bayram muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat sizga ham birga bo'lsin, muborak bo'lsin. Ijodlar yaxshi bo'lyaptimi? Rahmat. Ijodlar yaxshi. O'qituvchilik qilayotganingizni hozir bildim. Xabarim yo'q edi. Xonandaligingizni bilaman, qo'shiqlaringizni bilaman. Bu Nazarımda talabalarning yoshi ham deyarli siz bilan teng bo'lsa kerak, ha? Farqi bor-ku, lekin jamoa orada katta farqi yo'q. O'zimiz teng bo'lmaydi. Teng bo'lmayaptimi? Deyarli tengdoshlarga dars berish? Hozircha qiyin emas. O'zimga yoqyapti. Deplasa bo'ladi, ha? Endi u gap yoshdagi tafovutda yoki tengligida emas, aloqon chunki ayniqsa o'sha ustozlar talabalardan bir pog'ona yuqorida va bir qadam oldinda yurish kerak har doim. Yangiliklarni ham ulardan oldinroq, ulardan yaxshiroq, mukammalroq bilish kerak va har bir narsani nafaqat o'zini sohasi bo'yicha, umumiy dunyoviy ta'lim bo'yicha oladigan bo'lsangiz, chunki hozirgi talabalarni qitmirlari ko'p bo'ladi-da. Qo'pol qilib aytganda, ustozni tekshirib ko'rish uchun ham bir savollar tashab qolishi mumkin. Umuman kutilmagan joydan, to'g'rimi? Ana shu uchun ko'proq ma'lumotga ega bo'lib yurishingiz kerak. Bugun O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilinganiga 31 yil to'ldi. Anvarjon, bugun yurtimizda hamma go'shalarda, hattoki o'sha siz faoliyat yuritadigan oliygohda ham tadbirlar o'tkazilsa kerak, ha? Albatta, biz oldinroq boshlab yubordik bayramni. Yo'q. Kuni kecha tadbir bo'ldi institutimizda. Unda chiqib qo'shig'imizni ijro qildik va bayramni ko'tarinki kayfiyatda boshlab oldik. Bundan davom etadi. Davom etyapti. Talabalarning kayfiyati qanaqa? Talabalarning kayfiyati zo'r. Hamma o'sha bayram shukuhida. Ko'rsatmasin. O'zbekistonimizda har kuni bayram desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Har kun to'y, har kun shodiyona. Ana shunday osmonimizni musaffoligi yurtimizda bo'lib o'tadigan tantanalarni ketma-ketligi davom etaversin va mana shu bayramona kayfiyat xalqimizning yuzini yuzidagi tabassumi bilan birgalikda hech qachon tark etmasin. Ana endi ijodingizga to'xtalsak, ijodda nima gaplar? Ijodda yaqinda bitta qo'shiq qildik. Endi hozir estradniy qo'shiqlar ommo bo'layapti-yu, ommalashib ketyapti. O'shaning uchun Dili Dili deb nomlangan qo'shiqni. Nima degan? Dili Dili.
Dili. Ha, endi bu qisqartilgan isimler mesela. Dilafruz, Dildora, Dilfuza, o'sha isimlarga dili deb nomladik. Yaqinda premyerasi bo'ldi. Uni so'zlari kimga tegishli? So'zlari Navruz Arzikulov so'zlari, musiqalari. Xirgoy qilib bera olasizmi yo'q? Mayli. Qan? Endi hozir sozimiz yo'q, shunda. Dil etar talab talab, ketar hijronga qarab, o'tmoqda tunu kunim hajringda. Kel desam qaramaysan, sevgimni anglamaysan. Ko'nglimga botdi tikan hajringda. Dili dili dili, ko'nglim senda dur dili. Kele kele kele, oshig'ing men ey san ey. Dili dili dili, ko'nglim senda dur dili. Kele kele kele, oshig'ing men ey san ey. Qancha oq tortdi yurak, senga zor boqdi yurak, bilmaysan shoddir yurak hajringda. Daydi bu xayollarim, senga ko'p savollarim, boqaman sening shahlo ko'zingga. Dili dili dili, ko'nglim senda dur dili. Kele kele kele, oshig'ing men ey san ey. Dili dili dili, ko'nglim senda dur dili. Kele kele kele, oshig'ing men ey san ey. Ey yashang, o'zi musiqa shartlanmasa ekan. Albatta, albatta. Mana shuni jonli ijro ham go'zal chiqarkan. Hamza aka xabaringiz bo'lmasa kerak, lekin Anvar aka bilan bir vaqt to'qiganmiz. Ya'ni bular ha, bular mendan bir yil yanalarda o'tiribsizlar bir-biringizni birinchi marta ko'rayotgan. Endi uyalish bor o'rtada, tushunyapsizmi? Yoshlari katta, akamdek ko'raman albatta. O'sha institut o'qish jarayonida ham o'zlarini tutishlari bilan, o'zlarini yurishlari bilan ustozga o'xshar edilar va hamma esimda bor, hurmat qilar edi. Sen biz ham. Menda bir necha kurs balandda o'qiganlar. Anvar aka, bir savolim bor. Hozirgi kunda yoshlar imkon qadar o'qish jarayoniga yoki borgan biror bir joyida innovatsiya kirgizishga harakat qiladi. Ya'ni ustozlarni olgan bilim va ko'nikmalariga yangilik kiritadi. Sizda ham shunday yangiliklar bo'ldimi? Menda ham bor. Ustozimiz vokal sohasida Sherzod Pirmatovda o'qiganmiz. Ustozdan olgan bilimlarni endi shu bolalarga hozirgi kundan kelib chiqqan holda yetkazib berishga harakat qilyapmiz. Ularga qo'shiqlarni o'sha diktofon orqali yozib beramiz. Ular tayyorlanib kelishadi. Yangilik qilishga harakat qilaman. Ularni rag'batlantirib, darslarni qiziqarli o'tishga harakat qilyapmiz. Chunki qiziqtirmasa bo'lmaydi hozirgi talabalarni. Agar qiziqtira olmasangiz, telefonga qiziqib ketib qoladi. Telefon qiziqligi aniq bu hamma uchun. Endi Anvarjon, ustozlar haqida to'xtalib o'tsangiz, ustozlaringizni tilga olsangiz, bilamiz, padar uzrkoringiz birinchi ustozingiz bo'lsalar kerak. Shu bolalikdan dadamni maktablarida katta bo'lganmiz. Undan keyin Giler musiqa maktabida an'anaviy xonandalik yo'nalishi bo'yicha O'zbekiston san'at arbobi Temur Mahmudovdan o'sha san'at sirlarini o'rganganmiz. Undan keyin san'at va madaniyat oliygohida ustozimiz vokal kafedrasida Sherzod Pirmatovdan professor ustozimiz tahsil berganlar. Musiqali teatr aktyorligi yo'nalishi bo'yicha Rashid Usnatov, Gulshan Muhammedovadan tahsil olganmiz. Yashang. Furqat akamni bir mashhur qo'shiqlari bo'lardi. Bir paytlar uni yoshi qari hammani og'zida xirgoy bo'lib yurgan. Bilasizmi qaysini? Qo'shiqlar ko'p, lekin qaysi masalan La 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 ichki keldi ko'chaga mana. Shuni aytmoqchi. Yoki dovcha terib beray. Shuni bitta xirgoy qilib bering, la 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 ichini. Hey! Hey! La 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 ichki keldi ko'chaga moy ichki keldi. La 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 ichki keldi ey ko'chaga moy ichki keldi. Ko'chaga moyni tashlab sanamga sovchi ichki keldi. Ko'chaga moyni tashlab sanamga sovchi ichki keldi. Uka jonim rostdan sovchi keldimi? Oqshimga biror ovchi keldimi? Uka jonim rostdan sovchi keldimi? Oqshimga biror ovchi keldimi? To'qqiz taboq to'qqiz tugun ko'tarib ko'chamizga to'y to'lovchi keldimi? To'qqiz taboq to'qqiz tugun ko'tarib ko'chamizga to'y to'lovchi keldimi?
La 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 iç geldi, köçegem aç geldi. La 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 iç geldi, köçegem aç geldi. Köçegem oyunu taşlap, sanamge soğuç geldi. Köçegem oyunu taşlap, sanamge soğuç geldi. Kökillerin tolum tolum sanam can. Otang senga bunca zolim sanam can. Kökillerin tolum tolum sanam can. Otang senga bunca zolim sanam can. Yor yor emas zor zor aytib yig'layman. Nelar kechar sensiz holim sanam can. Yor yor emas zor zor aytib yig'layman. Nelar kechar sensiz holim sanam can. La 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 ich keldi ko'chaga moch keldi. La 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 ich keldi ko'chaga moch keldi. Ko'chaga moyni tashlab sanamga sovuch keldi. Ko'chaga moyni tashlab sanamga sovuch keldi. Yaşayın, rahmat. Oxirigacha olib borib qo'ydik. Albatta. Bu endi juda anu xalqni ham umuman yoshu qarini tiliga oson ko'chadigan, musiqasi ham tez singadigan qo'shiq edi. Biz ham xirgoy qilib yurardik. O'sha katta-katta akalarimiz, opalarimizdan ham eshitib yurardik. Hozirgacha davlat tadbirlarida kuylanadi. Shodiyonlarda aytamiz shu qo'shiqni. Bugun azizlar e'tibor berayotgan bo'lsangiz, jonli ijrolar ko'p bo'lyapti chunki bugun bayram. O'sha boshida aytib o'tdikki, dasturimizni ham bayramona kayfiyatda tayyorlashga harakat qildik deb. Nazarimda o'sha niyatimizni, o'sha maqsadimizni ado eta olyapmiz, o'shanga erisha olyapmiz va va'damizni ustidan chiqa olyapmiz degan umiddaman. To'g'ri aytasiz, Hamza aka va bugun o'zining tavallud ayyomini nishonlayotganlarni ham tabriklamoqchi edik. Keling, shu va'damizni ham bajarsak. Xo'p, qani tabriklar, bizda tabriklar kelgan bo'lishi kerak. Assalomu alaykum. Assalom O'zbekiston ko'rsatuv ijodkorlari. Men sizlarni ko'rsatuvingizda har kuni miriqib tomosha qilaman. Sizlarni ko'rsatuv ijodkorlarini bugungi bayram bilan tabriklayman. Ishlaringizga omad, o'zlaringizga salomatlik tilayman. Bugun Nabiram Ibrohimni tug'ilgan kuni bilan katta oilamiz nomidan tabriklaymiz. Kelajakda vatanimizga xizmat qiladigan mutaxassis bo'lib yetishishda omad yor bo'lishini tilayman. Salom deb Hamidjon. Endi kim bu kishi? Dadalarim, bobolarim, amakilarim Chust tumanidan ekanlar, Namangan viloyatidan. Assalomu alaykum. Bugun onajonimning tavallud kunlari. Alloh umrlarini ziyoda qilsin. Hammamizni baxtimizga sog' salomat bo'lsinlar farzandlari, nevaralari nomidan degan tabrik ham kelibdi. Chilonzordan Alim va Dildoraxon yo'llabdilar bu tabrikni. Xo'p, Davlatbekdan kelgan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz sizlar? Men Baxtiyorov Davlatbek. 9-maktabdagi ustozlarim va o'qituvchi ustozlarimni, murabbiylarimni 8-dekabr munosabati bilan, ya'ni konstitutsiya qabul qilingan kuni munosabati bilan tabriklayman debdilar. Rahmat sizga ham bayram muborak bo'lsin. Xo'p. Melek degan nik ostidagi, demak, muxlisimizdan kelgan tabrik. Assalomu alaykum. Assalom O'zbekiston tili ijodkorlari. Sizlarni va barcha yurtdoshlarimizni bugungi bayram bilan muborakbod etaman va bundan tashqari 77 yoshli Abroy bobojonim, 72 yoshli Oyisha buvijonimni bugungi konstitutsiyamizning 31 yillik bayrami munosabati bilan tabriklayman. Samarqand viloyati Nurobod tumani Tim qishlog'i Obroyeva Bonuxon ekanlar. Bular adashmasam doimiy muxlisimiz kuzatib boradigan. Assalomu alaykum. Samarqand viloyati Pastarg'om tumani Yangi avlod mahallasidan Ahmedov Otabek ni tavalludi bilan tabriklaydi. Juda xatolar ko'p, imloviy xatolar. Rafiqasi Yulduzxon va farzandlari Gulmira, Farangiz, Sarvina va Umidjon, nabiralari Marjona, Durdon tabriklaydi deyishibdi. Xo'p, Baxtiyor yo'ldosh, ushbu she'rim O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi tashkil topganining 31 yilligiga bag'ishlanadi degan she'r keltirdi. Baxt qomusi, qonunlari ustuvor, bu shunday xur diyor, adil qonunlar ila yashar elim Baxtiyor. 8-dekabr dildan o'chmas bir umr, konstitutsiyam oy kabi hayotga baxsh etdi nur. Qomusim har bobidan, qonunlar kitobidan faxrlandim zulmatni yoritgan oftobidan. Ezgulikni o'ylagan yuksak millat kamoli, go'zal hayot, tinch turmush xalqning porloq iqboli. O'ylab xalq kelajagin tahrirlandi qomusim, berdi xalqim ovozlar, ochdi dilda sevinchim. Kuch
adolatdadir degan Temur bobom ham. Qonunun hurmat qilgan millat ko'rmas xo'rlik g'am degan she'rlarni yozibdilar. Baraka toping, zo'r. Zo'r. Bugungi bayram bilan bugungi o'sha tug'ilgan kunni nishonlayotgan yurtdoshlarimizni ana shunday xoshaloq sabablar bilan shodiyona bilan chin dildan muborakbod etamiz va va'da qilgan edikki sizlarga bayram sovg'asi sifatida bugungi kun tuhfasi sifatida ajoyib qo'shiqlarni Anvar Mirzayev ijro etib beradilar. Biz shuni sizga havola etamiz deb va'da qilgan edik. Yana va'dani ustidan chiqadigan vaqt keldi. Hozir Anvar Mirzayev ijrolarida yana bitta ajoyib qo'shiqni e'tiboringizga havola etamiz. Menda ham bitta tabrik bor, ruxsat bersangiz. Bemalol, bemalol. Jiyanimiz mana shu chiroyli kunda tug'ilgan ismi Hayitbek. Shu munosabat bilan ko'rib turibdi. Tabriklaymiz tug'ilgan kuni bilan. Sog' bo'lsin. Hayitbek, Hayitbek ismi. Umri uzoq bo'lsin, katta yigit bo'lsin. Hayitbek, mana shu qo'shiq siz uchun ham. Marhamat. Rahmat. Dünyada kurash ketar tunu kun har qarich ong har bir qarich qalb uchun uyg'on do'stim eng bebaho baxt uchun vatan uchun millat uchun xalq uchun uyg'on do'stim eng bebaho baxt uchun vatan uchun millat uchun xalq uchun Jaholatning bayrog'i ham qoradur Inson yashar yorug'lik barham uchun Har o'g'il qiz bilsang jigar poradur Vatan uchun millat uchun xalq uchun Har o'g'il qiz bilsang jigar poradur Vatan uchun millat uchun xalq uchun Vatan uchun, millat uchun, xalq uchun Uyg'on do'stim eng bebaho baxt uchun Vatan uchun, millat uchun, xalq uchun Uyg'on do'stim eng bebaho baxt uchun Davr sendan shiddat kutar jadal qil Yosh joningga shuncha tahdid xavf uchun Umringning har onin jangu jadal bil Vatan uchun, millat uchun, xalq uchun Vatan uchun, millat uchun, xalq uchun Bahobat uchun Vatan uchun Millat uchun Xalq uchun Uyg'on do'stim eng bebaho baxt uchun Vatan uchun Millat uchun Xalq uchun Vatan uchun Millat uchun Xalq uchun یا
Yaşa. Keling Anvarjon, rahmat kattakon. Bugün bana haqiqatda o'sha sanaga munosib qo'shiqlar jarang sochdi, to'g'rimi Alaxon? Albatta, to'g'ri aytasiz. Erta tongdan mana shunday go'zal ayyomni, mana shunday go'zal ovoz bilan tantanali nishonladik azizlar. O'ylaymizki, bugungi ko'rsatuvimiz sizlarga yoq deb o'ylaymiz. Anvar aka, marhamat, tabriklaringiz bo'lsa. Avvalo, taklif uchun assalomu O'zbekiston ijodkorlariga rahmat aytamiz. Bugungi shodiyona kun barcha yurtdoshlarimizga vatandoshlarimizga muborak bo'lsin. Rahmat. Mana shunaqa tinchligimizga ko'z tegmasin. Rahmat. Azizlar, yaxshilikda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling, omon bo'ling. Kuningiz yaxshi o'tsin. Sog' bo'ling. Xayr.